Homiladorlik davomida vazn nima hisobiga oshadi? Ba'zi homilador ayollar keskin semirib ketsa, boshqalar me'yorida vazn qo'shadilar. Bunga asosan ayolning gormonal salomatligi va ovqatlanish tarzi ta'sir qiladi. Agar organizmda gormonal disbalans bo'lmasa va homilador ayol to'g'ri ovqatlansa, homiladorlik davomida vazn oshishi quyidagicha namoyon bo'ladi. Bolaning vazni 3-4 kilo, bachadon katalishi 900 gram, yo'ldosh 670 gram, amniotik suyuqlik 900 gram, organizmda qo'shimcha qon va boshqa suyuqlikning hajmi 3-6 kilo, qo'shimcha yog'lar 3 kilo, jami 13-4 kilo. Demak, normal balanslashgan homiladorlikda ayolning vazni 13-15 kiloga oshadi. Shuning uchun bunday ayollar tuqqandan so'ng tez o'z vazniga qaytadilar.